Xuddi nolamni yovuzi qamrab olganda ovchi uni qutqardi. Bo'lgan tafsilotlarni o'yinda bilib olasiz. Barchaga salom. Texnologiyalar olamiga xush kelibsiz. Xitoy butun dunyoga ko'chirmachiligi bilan mashhur. Copy-paste'dan charchamagan xitoyliklar endi iPhone X ni tekst ko'chirishdi. Xullas, chop ochdi. Bir necha kun oldin Xitoyning Oppo brendi R15 hamda R15 Plus modellarini ommaga taqdim qildi. Kompaniya dizaynerlari yangi model ustida bosh qotirib o'tirishgani yo'q. Shunchaki iPhone X ni ko'rishdi va uni ko'chirib olishdi. Samsung Sarim ismli sun'iy miya tizimiga ega bo'lgan odamga o'xshash robot tayyorlamoqda. Sarim yuklarni ko'tarish va tashishga mo'ljallangan gumanoid robot bo'ladi. Qiziq savol tug'iladi. Qora ishlarni qiladigan robotga sun'iy ong nimaga kerak? Nima bo'lganda ham gumanoid robotlar iste'molchilar uchun ishlab chiqarilmaydi. Ular sanoatda ishlatiladi. Qaytgancha Samsung ularni savdoga ham chiqarmaydi. Zero kompaniya bu robotlarni o'z ehtiyojlari yo'lida yaratayapti. Crysis o'yini yaratuvchilaridan yangilik, Hunt Shutdown. Bu hammamiz sevib o'ynagan Crysis o'yinining mantiqiy davomi. Bu o'yinni o'ynash uchun sizning kompyuteringiz kamida Intel i5 ning 6-chi avlodi, 12 GB azuga ega bo'lishi kerak bo'ladi. Biz bergan ma'lumotlar yoqqan bo'lsa, bizga like bosing. Ko'rishguncha, xayr.